Sahroda bir kishi ketyapti turgan ekan tuyada. Bir inson yordam so'rayapti uzoqda. "Yordam bering, yordam bering", deb boribdi. Haligi insonni yordam beraman deb qolibdi. Yo'lda u inson haligi yordam bergan odamni aldab, tuyasini o'g'irlab qochibdi. Keyin yo'lda o'g'irlab qochgan ekan, uzoqdan: "Ey, to'xta, ey, to'xta", debdi. "Bir gapim bor, shuni aytaman, to'xta. Keyin ketsang ketaver", debdi. To'xtab, "Nima gaping bor?" desa, "Men sahroda shunaqa yordam so'rab tuyani o'g'irlab qochdim deb shahardagilarga aytmagin. Mayli, tuyani olib ketsang olib ketaver, lekin bunaqa demagin", debdi. "Nimaga?" desa, "Agar bu gap shaharda tarqalsa, endi odamlar haqiqatdan ham, rostdan ham yordamga muhtoj bo'lgan sahrodagi odamlarga yordam bermay qo'yishadi", deb aytgan ekan. Shunga hozir internetda juda ko'p yordam so'rab chiqqanlar, haqiqiysi bor, soxtasi bor. Lekin iloji boricha yordam qilish kerak. Ha, to'g'ri, soxtalari ham ko'p chiqyapti, mana aniqlashdi ham. Endi lekin haqiqiy yordamga muhtoj insonlar ham ko'p. Shunga yordam berishga haligi to'xtab qolmaylik. Bu rivoyatni kimdir to'liq bilar, kimdir bilmas. Men ham esimda borini aytdim. Hammaga rahmat.